assalomu alaykum oxirgi bir necha <imitra> hafta o'zbekistonlik mehnat muhojirlari va ularning yaqinlari uchun rossiyadagi migrantlarga qarshi o'tkazilayotgan qator politsiya reydlari bilan xavotirli bo'lib turibdi jumladan bir necha kun avval tarmoqlarda moskva yaqinidagi migrantlar ko'p yashaydigan kotelniki shahridagi masjidda politsiya tomonidan ana shunday reyd tadbirlari o'tkazilayotgani va mana shu reyddan lavhalar tarqala boshladi

yosh bolalarga ham qaramayapman gaz balon setib mana. men bugun mehnat migrantlariga qarshi rossiyada o'tkazilayotgan ana shunday reydlar ularning ko'lami davomiyligi va umuman mehnat migrantlariga oid boshqa bugungi kunda dolzarb bo'lib turgan bir qancha masalalar tahlili bo'yicha migrantlar masalalari bo'yicha ekspert yurist botirjon shermuhammadni studiyamizga taklif qildim assalomu alaykum botirjon aka botirjon aka yaxshi bilasiz biz rossiya bo'lsin umuman dunyoning qaysi burchagida bo'lsin mehnat muhojirligida yurgan o'zbekistonliklar hayoti ularning faoliyatiga oid lavhalarni berib boramiz yangiliklar bo'lsa yangilik sifatida tahlil talab bo'lgan masalalar bo'lsa mana sizga o'xshagan ekspertlarni chaqirib ularni tahlil qilishga harakat qilib kelamiz masalan siz bilan bundan bir necha oy avval rossiyada yevgeniy prigojin rossiya qamoqxonalariga kirib asli migrant bo'lgan va turli masalalarda qamoqxonalarga tushib qolgan mahbuslar bilan suhbat o'tkazib ularni urushga faol yo'llayotgani bo'yicha yuborayotgani bo'yicha bir suhbat qilgandik va mana shundan keyin ham migrantlarga oid bir qancha yangiliklar voqealar bo'ldiki keling bugungi intervyumizni birinchi savolni suhbatimizni ilk mavzusini o'sha yangiliklarni so'ngisidan boshlasak ya'ni rossiyada migrantlarga qarshi o'tkazilayotgan reyd tadbirlari xo'sh muhojirlarga qarshi bu reyd tadbirlari nima mutaxassis sifatida siz bu reydlardan nimani tushunyapsiz to'g'ri biz bunga qadar ham shunga o'xshagan reydlar ko'p bor o'tkazilganini bilamiz lekin bunisi shunisi bilan farqli bo'lyaptiki namoyishkorona va juda keng tarzda o'tyapti bundan nimani tushunish mumkin o'zi har <laughs> 3 oyda bir <laughs> rossiyada nelegal degan shunaqangi bir <laughs> reyd o'tkaziladi ya'ni mana hozir ham oxirgisi o'n sakkizinchi yigirma beshinchi iyun kunlari reja bo'yicha o'tkazildi va bugun mana chiqdi rossiya ichki ishlar vazirligini rasmiy telegram kanalida chiqyaptiki buni hisob berilyapti axborot sifatida bu birinchi bosqich o'tdi bu bo'yicha mana hozir ko'radigan bo'lsak yetti mingdan ortiq chet el fuqarosiqilinganligi qirq besh mingdan ortiq huquqbuzarliklar topilganligini aytib o'tyapti bu di bor bo'lyatugan narsa lekin bunchalik namoyishkorona bo'lmasdi-da, ochiqdan endi bu yerda bitta tomoni borki ya'ni, açıktan. De, yani uh, may oyini o'rtalarida o'sha kotelnik shahridagi ma, mahalliy aholini ba'zi bir vakillari bir qancha fuqarolar rossiya prezidenti vladimir putinga shu uh, YouTube orqali murojaat qilgan ya'ni ularni aytishi bo'yicha mana shu shaharchada judayam ko'p muhojirlar ko'payib ketganligi asosan tojikistonliklar bo'lganligi va u yerda hattoki farzandlar bilan bemalol o'ynashga imkoniyat yo'qligi yashashga judayam ko'plab muammolarni bo'ltirib aytishgan albatta va shundan keyin ikki hafta davomida mana shu shaharchada judayam katta keng ko'lamli va ayniqsa judayam namoyishkorona tarzdagi qo'pol tarzda mana shunaqangi reydlar o'tkazildi mana o'ziz ko'ryapsiz mana shu yerdagi kafega kirib shu yerda bir tamaddi qilayotgan odamlarni ham yerga yotqizib ularni qo'lini bir birini yelkasiga qo'yib chiqib turganlari hujjati bo'lsa bo'lmasa yotqizib olib chiqib ketyaptida xuddi shunday undan tashqari mana oxirgi ham video chiqqani judayam bir odamlarni e, bir jumbushga keltirgan holat mana shu e, masjidda ya'ni masjidga borganda juma kuni namoz o'qib turgan paytda kelib odamlarni tekshirib hattoki odamlar endi u yerda yosh bolalar bor ekan ayollar bor ekan hattoki ularga qaramasdan shu gazni chiqaruvchi k ko'zdan yosh chiqaruvchi maxsus o'sha moslamani tashlaganligini ham videolar chiqdi ya'ni bu bu yerda bir narsani tomosha qilish kerakki o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mana shu videolar chiqqan paytda mahalliy aholi tomonidan judayam bir keng ko'lamda ular qo'llab quvvatlanyapti ya'ni yaxshiroq yana ham qattiqroq tekshirish kerak yana ham tez tez tekshirib turish kerak degan yani mahalliy aholini jamoa jamiyatni jamoatchiligini bir qo'llab quvvatlashi ostida rossiya ichki ishlar vazirligi buni o'tkazyapti va hattoki buni orqasidan o'sha rossiya tergov bosh qo'mitasini bosh rahbari mana shu bastirkin tomonidan jinoiy ish qo'zg'atilgan mahalliy ichki ishlar organlariga sababiki ularni aytish bo'yicha o'sha mahalliy fuqarolar ilgari murojaat qilgan mana shu hokimiyatga ichki lekin lekinularni murojaatlari ko'rib chiqilmaganligidan ular majbur bo'lgan emishki h rossiya prezidentiga murojaat qilishga majbur bo'lgan demak bu yerdagi aholini murojaati bilan bo'lyapti ya'ni bu yerda yana shunday farazlar borki mana oxirgi paytlarda markaziy osiyoni bir qancha davlatlar rossiya yoki putin taklif qilayotgan qator loyihalarga yo'q degan javobni beryapti yo ya, o'zini qaysidir ma'noda olib qochishga harakat qilyapti mana u ikkilamchi uchlamchi deyildi sanksiyalardan qochish maqsadida bularga javob sifatida bo'lyapti degan fikrlar ham bor demak bu fikrlarga qo'shilmaysiz endi yani bu hozir bndayda mana may oyini oxiri iyun oyini boshida bo'ldi aynan tojikiston fuqarolariga ya'ni butun rossiya bo'ylab ko'rdik nafaqat moskva moskva yoki boshqa boshqa joylarda hatto talabalarni yani, o'sha ancha do'pposlaganlarni ko'rdik boshqa bo'ldi va hatto majbur bo'lindiki tojikiston tomonidan o'sha tashqi ishlar vazirligi tomonidan munosabat bildirildi tojikiston bosh prokurori munosabat bildirdi hatto o'sha rossiyaga kelgan nimani rossiya ichki ishlar vaziri va tashqi ishlar vazirligiga bu savollar berildi yani shu paytda shunday ko'tarildi ya'ni bu narsa mayni oxiri iyunning boshida bo'ldi hozirgi kunda aynan tojikiston fuqarolariga qarshi keng ko'lamda bunaqa reydlar borligi haqida xabar yo'q kelgan yo'q faqatgina mana shu 18-25 iyun davomida o'tilgan umuman rossiya bo'yicha o'tilgan reydlar va mana oxirgi holatda bo'lib turgan kоtelnиk shahridagi namoyishkorona tekshiruvlar haqida gap ketyapti lekin gap shundaki mana bugun xabar chiqqan bo'lsa ham o'sha birinchi bosqich tugadi deb lekin s ayni kunlarda mana boshqa rossiyani boshqa boshqa regionlarida tekshiruvlar davom etyapti ya'ni o'sha saksonta elliktaodamni ushladik deport qildik degan narsalar bo'lyapti ya'ni e, meni tushunishim bo'yicha bu yerda ikkita masala bor birinchisi albatta hozir rossiya mana shu urushga kirgandan keyin o'zini iqtisodiyotida ko'plab muammolar yuzaga kelgan va odatda mana shu mahalliy o'sha siyosatchilar tomonidan ba'zi bir millatchilar tomonidan har qanday muammolarni sababi sifatida muhojirlar ko'rsatishga harakat qilinadi va vaxuddi shunday shunaqangi rey asosiy masalalardan chalg'itish chalg'itish albatta iqtisodiyotdagi muammolardan chalg'itib shunaqangi bir ko'rsatuvlarni <laughs> ko'rsatib <laughs> mana biz ishlayapmiz o'sha xalqni manfaati o'lida ishlayapmiz degan narsa va ikkinchi narsa borki ba'zi tahlilchilar tomonidan aytib o'tiladigan narsa bu tekshiriuh maqsadi birinchi navbatda mayli o'sha migratsiya qonunchiligi bo'yicha muammolarni ayblab topib o'sha huquqbuzarlarni ayblash bo'lsa ikkinchi tomondan mana shularni ushlagandan keyin ularga hatto urushda qatnashishga takliflar bo'lish imkoniyati hmm. kengayadi degan narsani hmm. aytishg ko'zyapi ya'ni buni maqsadi ikkilamchi maqsadi urushga odam jalb qilish bo'lishi ham mumkin degan gaplar aytilyapti botirjon aka umuman rossiyada migrantlar bilan bog'liq e, siyosatni tushunish qiyinda bu yerda hmm. ob havo kurs juda tez o'zgarib turadi bir qarasang migrantlarga yengillik beramiz degan yangilik putin tomonidan imzolanadi qaror farmonlar migrantlar xursand bo'ladi va bir qarasang bunday reydlar masalan mana shunday mehnat muhojirlarini xursand qilgan bir xabarlardan bittasi may oyida bo'lgandiki unga ko'ra rossiyada bundan avval mayda bezorlik bilan deportatsiya qilingan o'zini mamlakatiga fuqarolarga mehnat muhojirlariga rossiyaga qaytish imkoniyati berildi bu amnitsiya deb e'lon qilindi xo'sh mana shu amnitsiyani tahlil qilib ko'rdingizmi rossiyani bu qo'shtirnoq ichidagi mehribonchilikdan maqsad nima ediyu bu mehribonchilik bugungi kunda qanaqa ta'sirini ko'rsatyapti bu mehribonchilik aynan o'zbekiston fuqarolariga nisbatan birinchi narsa bu aprelda boshlandi ya'ni o'sha rossiya ichki ishlar vazirini birinchi o'rinbosari garovoy tomonidan maxsus buyruq chiqdi buni faqatgina o'sha bitta rossiya kanalida e'lon qilindi boshqa joylarda bir rasmiy e'lon qilingani yo'q ya'ni o'zbekiston fuqarolariga o'n beshinchi iyungacha agar kim noqonuniy yurgan bo'lsa hujjati bo'lmasa mana shu o'zini holatini qonuniy aholga keltirish imkoniyati berildi hattoki yozilganki agar shunaqa o'zbekiston fuqarolari o'n beshinchi kuncha qo'lga tushsa ularni jarimaga solmanglar ularni deportatsiya qilmanglar degan o'sha buyurdi yozilgan va keyingi u paytda bizga tushuntirishgani bo'cha albatta norasmiy tushuntirishlar ya'ni o'sha o'zbekistonda o'sha referendum bilan bog'lashdi bu narsani o'zbekiston referendum u yerda mana shu o'zbekiston fuqarolarini rossiyadagi referendumda qatnashishini ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan va keyingisi mana shu may oyida o'tkazilgan aynan o'zbekiston fuqaroligiga nisbatan rossiyani o'sha rossiya kirishga bir qancha moddalar bo'yicha ya'ni taqiqlarni bekor qilinganligi haqidagi narsa bu ham shu prezident saylovi bilan bog'lanyapti albatta na rossiya na o'zbekiston hukumati bu bo'yicha bir rasmiy e'lon berib buni tushuntirib e, buni sabablarini tushuntirgani yo'q biz faqatgina o'zimizni kanal orqali o'sha ichi islar vazirligi manbalarii orqali tekshirib tagiga yetib buni o'zimiz kanalimizda e'lon qildik hmm. ya'ni biron bir rasmiy bir manba tomonidan e'lon qilingani yo'q degan qarasangiz e, bir necha yuz minglab o'sha fuqarolarni ht rossiyaga kirish taqiqlari bekor qilingan vaqtinchalik amal qiladigan og'zaki topshiriq bu endi rossiyada shundayki har qanday xuddi shunaqangi amnistiyalar bua bo'lganlari ham rasmiy e'lon qilinmagan faqatgina ichki byuro bilan rasmiylashtirilgan u byuroni ham ko'rish ilojisi yo'q lekin o'sha bazalarni tekshirgan paytingizda o'n yillik zapret bor odamni zат bekor bo'lgan va bizga mana shu ichki ishlar vazirligidagi manbalarimiz qaysi moddalar o'lainigini ko'rganmiz aytib va o'zimiz ham tekshirib ko'rganmiz qaytadan va shundan keyin e'lon qilganmiz yani bu narsa mana ikki ming yigirma birinchi yilda o'zbekiston tojikiston fuqarolariga bo'lib uch yuz mingdan ortiq fuqarolarga shunaqa ta'sir bo'ldi shunga o'xshagan bor haqiqatdan ham tushunib bo'lmaydi va har narsa mana shu <camina> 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 rossiya <ramina> hukumatinidagilarni bir o'zini kayfiyatiga o'shayerdagi bo'lib turgan siyosiy jarayonlarga bu saylov bo'ladimi boshqa bo'ladimi yoki uni bir ittifoqchisi bo'lgan davlat bilan saylov bo'ladimi shunaqami shunga bog'liq ya'ni o'sha kelishuvlar og'zaki kelishuvlar hech qanaqangi rasmiy nimalarsiz e, va shunaqangi ichki vaziyatdan kelib siyosiy vaziyatdan kelib chiqib bir qarasangiz o'sha yengillashtiruvchi qonun qabul qabulqoladi ikkinchi tomondan shunaqa e, reydlar bo'ladi misol uchun oxirgi uch to'rt yil ichida shunaqa e, tendensiya bo'lyaptiki rossiyada mana shu rossiyada doimiy yashash bo'yicha ruxsatnoma vaqtincha sh ruxsatnoma rvp vj va rossiya fuqaroligini olish yildan yilga yengillashib boryapti yangi yangi o'sha nimalar berilyaptiki imkoniyatlar mana shu shu toifadagi insonlar rossiya fuqaroi olishi mumkin jumladan mana o'sha o'tgan yili mobilizatsiya boshlangandan keyin mana shu urushda qatnashganlarga ge ham rossiya fuqaroligi berishligi ham qo'shildi ularni hozir mana oxirgi prezident farmoni bo'yicha nafaqat ularga balki urushda qatnashganlarni oila a'zolariga ham rossiya fuqaroligi berish imkoniyati berilyapti bubir tarafdan shunaqa yengilliklar bor ikkinchi tarafdan mana shu doimiy ravishda shunaqa tekshivlar doimiy ravishda odamlarni bir haq huquqlarini buzishlar va yana bitta holat botirjon aka qarang oxirgi paytlarda tez tez eshityapmiz o'qiyapmiz rossiyalik siyosatchilar tomonidan migrantlarga beriladigan ruxsatnomalarni qattiqlashtirish qiyinlashtirish viza rejimini joriy qilish bo'yicha ham juda ko'p chaqiriqlar bo'lyapti fikrlar bildirilyapti chiqishlar qilinyapti umuman rossiya migrantlarsiz rossiya qanday bo'lishi mumkin va rossiya bunga tayyormi o'zi endi albatta rossiya migrantlarsiz yashashi mumkin tasavvur qilish mumkinmi mumkin mü? albatta lekin narsani tushunish kerakki rossiyani iqtisodiyoti judayam katta miqdordagi doimiy mehnat kuchiga o'sha ehtiyoji bor rivojlanish uchun albatta bunchalik katta davlatni hududi bo'yicha dunyodagi eng katta davlat hisoblanadi bu davlatda albatta rivojlanish bo'lyapti hozirgi kunda va bu yerda har qanday ishlab chiqarish boshqa xizmat sohasi bo'lsin mahalliy aholini o'zi bilan bu bu ehtiyojlarni qondirib bo'lmaydi mana hozirgi kunda mana shu aashmasam may oyida e'lon qilindi mana shu rossiyani o'zini demograf olimlari e'lon qilyaptiki oxirgi sakson yil ichida har yili kamida bir millionga yaqin chet elliklarga rossiya fuqaroligi berish kerak ana o'shandagina hozirgi kerak bo'lgan o'sha holatni saqlab turish mumkin agar bo'lmasa bunda siyosatchilarni chiqishi nimadan siyosatdan chiqishlari odatda mana shu siyosiy ochka olish uchun Yani, vaziyatdan kelib chiqib yo odamlarni chalg'itish muammolardan yoki mana shu siyosiy ochka bo'lish o'zini bir o'zini obro'sini ko'tarish bizda ham bo'ladiku ba'zia bir jamiyatda muhim masalalar ko'tarilgan paytda biron bir shou biznes vakili chiqib qanaqadir bir gapni aytadi shu bilan jamoatchilikni fikri o'zgaradi ya'ni yoki depuatla sho chalg'itiadi xuddi shunga o'xshagan holatlar ko'p lekin har qanday iqtisodchi har qanday ish beruvchi va umuman davlatni siyosatini yaxshi tushungan inson bo'ladiki hozirgi kunda muhojirlardan to'liq voz kechsb bo'lmaydi va bu narsa albatta iqtisodiyotga zarar keltirishini hamma tushunib turibdi botirjon aka mana rossiyani ukrainaga qarshi boshlagan olib borayotgan urushiga bir yarim yil bo'lyapti endi bu urush bugun biror bir soha yo'qki rossiyada salbiy ta'sirini ko'rsatmagan bo'lsin iqtisodiyot ishlab chiqarish va mana shunday urushni o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatgan yo'nalishlardan bittasi bu rossiya rublni qadri Uh, mana o'tgan vaqt davomida keskin pasayib boryapti uh, dollar kursi esa aksincha keskin oshib boryapti endi bir yilgina avval ham ekspertlar tomonidan dunyoning eng qadri baland barqaror valyutasi deb topilgan rublni ahvoli bugun havas qilarli darajada emas endi bu migrantlarimizni hayoti yuborayotgan jo'natmalariga qanday ta'sir qilyapti va kelgusida mehnat muhojirlari qanday kutilmalarga o'zgarishlarga tayyor turish kerak qanday tahlil qilyapsiz mana shu jarayoni endi mana bizni rossiyadagi muhojirlarimizga har qanday bir krizis bo'lmasin bu iqtisodiy bo'ladimi siyosiy bo'ladimi birinchi navbatda mana shu rublni kursi bilan ta'sir qiladi chunki bevosita mana shu rublda ish haq oladigan muhojirlarimiz uni dollarga almashtirib uni yuboradi va albatta buni kursini ahamiyati katta mana ohе uh, urush boshlangandi boshqa paytda bir yarim oycha uh, judayam bir yuz yigirma rublgacha chiqqanlari bo'ldi juda ko'p odamlar ketishi haqida o'ylab qolishdi lekin undan keyin bir yarim oydan keyin tushib va sekin tushib bordiki hattoki ikki ming yigirma ikkinchi yilda bir <laughs> avgustlariga kelib judayambir yaxshi foydali ko'rsatica <laughs> alanib qoldi va ko'pchilik vholaundan foydalanib agar <laughs> mana statistikani ko'radigan bo'lsak o'tgan yili o'n besh milliard dollardan ko'p pul kelgan jo'natmalar keskin oshib ketdi keskin oshbkedi endi to'g'ri buni ichida mana bu rossiyadan kelayotgan rossiyaliklarni o'zini ham pulini nimasi ham puli blshi bor uni bor lekin bitta narsa borda ko'p bu chiqib ketadigan pullar bizda qoladigan emas lekin masani tushunish kerak ko'pchilik faqatgina rasmiy kelgan pulni hisoblaydi lekin mana judayam katta miqdorda norasmiy pul yuborish kanallari bor ya'ni insonlar bir biridan orqali yuboriladi uni ham hisobga olish kerak uni bilmayman hech kim hali hisobga olgani yo'q lekin u ham judayam bi katta salmoqli yani umuman olganda kursni juda yam bevosita farq bor aloqasi bor hozirgi kunda mana bizni muhozirlarimizni izohlariga kiradigan bo'lsak hammasi kayfiyati yaxshi emas olyapti chunki topgan pulini shu barakasi yo'q ya'ni o'zbekistonda ham bi narx a o'ziga yarasha shuni ta'siri bo'lyapti endi bundan keyin nima bo'ladi degan savolga hozirgi kunda aniq javob yo'q lekin biz mana shu tendensiyadan ko'radigan bo'lsak o'sha xalqaro sanksiyalar ko'payib boryapti hozir rossiya rekord qo'ydi dunyoda hech qaysi davlatga nisbatan buncha ko'p a sanksiya qo'yilmagan har tomonlama mana shu rossiyani qanaqadir bir manevr qilish imkoniyati kamayib boryapti shundan kelib chiqadigan bo'lsak yomonlar o'sha yana ham yomonlashish ehtimoli katta kattaroq chunki yaxshilashga hozir hech qanaqangi bir bir asos bir sabab ko'rilmayapti albatta biz umid qilamiz yaxshi bo'lishiga bizni vatandoshlarimizga bevosita ta'sir qiladi bu narsa lekin albatta vatandoshlarimiz o'tgan yili a siz bilan suhbatgaimizda aytganmiz harakat qilishlari kerakki mayli hozirgi kunda vaqtinchalik rossiyada bo'lishib bo'lsa ham lekin imkon boricha boshqa bir ya'ni o'sha ishonchli valyutalarda pul topsa bo'ladigan rivojlanganroq mamlakatlarga borish yo'llarini izlash ko'rish ya'ni balkim boshqa bir tadbirkorlik bilan shug'ullanishni ko'rishni o'ylashlari kerak chunki eskicha ishlash hozirgi kunda ya'ni to'g'ri kelmayaptida ayni cho'ntakka to'g'ri kelmayapti botirjon aka saylov o'tdi prezident ham saylandi ko'rdingiz endi nomzodlar ichida bugun biz gaplashayotgan mavzu bo'yicha gapirgan yagona nomzod bu shavkat mirziyoyev bo'ldi adashmasam qashqadaryodagi chiqishida migrantlarni bir necha bor maqtadi ularga umid berdi qadrlashini bildirdi va shu bilan birga endi migratsiya tizimi keskin o'zgarishi migrantlarga katta katta yengilliklar yaratilishini aytib o'tdi mirziyoyevni mana shu va'dalarini qanday kuzatdingiz nimalar sizni e'tiboringizni tortdi va shu bilan birga yangi bir 7 yillik davrga kirar ekanmiz shu paytgacha hukumat e'tiboridan chetda qolayotgan migratsiya sohasida qanday tavsiyalarni bergan bo'lardingiz nimalar o'zgarishi kerak qanday o'zgarish kerak o'zbekistonda endi shavkat mirziyoyevni mana shu saylov oldi aytib o'tgan dasturlarida migratsiya haqida oladigan bo'lsak biz bir tub burilish yasay oladigan yangilikni ko'rmadik pul yasalar deb aytilyapti lekin hozir qo'limizda ularni bir rejasi bu aytilganlari tup burilish emas albatta bu aytilgan tusemas ya'ni chetga chiqmoqchi bo'lganlarga viza pulini yoki hujjatlarni olishga yordam berish to'lab berish chiptasini berish'arbga ketadigan bo'lsa chiptalarni to'lab berish shunga o'xshagan narsalar ilgari ham qanaqadir ko'rinishlarda qilingan va e'tibor beradigan bo'lsak hukumatni bu borada qilgan hamma o'sha harakatlar kam emas ular bir qancha bir o'ndan ortiq mana shu qilina turgan ishlarni aytish mumkin lekin ular judayam ayni konkret muhojirni hayotiga bir hayotida katta bir tubdan pulush oladigan emas oz ozdan qanaqadir yordam berish mumkin bo'lgan buni yo sezadi yo sezmaydi mana o'sha besh yuz mingdan yordam berish haqida boshqa men yaqinda bir qiziq gap bo'ldida bir kam ta'minlangan muhojirlarni oilalariga hokimlarni yordamchilarini tavsiyasnomasi asosida besh yuz ming so'm yordam beriladi deb yozilgan xuddi shu masalani yaqinda biz ohimizda bir yigit <laughs> kelib qoldi u bir qancha vaqt hokim yordamchisi bo'lib ishlapti u aytyaptiki o'sha deydi fuqaro deydi besh yuz ming yordam olish uchun olti yuz ming xarajat qiladi deb aydi ya'ni tizim shunaqangi bir o'ziga yarasha byurokratiyasi bor qiyinchiligi borki ya'ni shuni tushunish kerakki u bu besh yuz ming bilan birinchidan mayli o'sha kam ta'minlanganda ham hayoti bir turmush obod bo'lib ketmaydi ketmaydi lekin uni berish kerakmi yo'qmi balki bir boshqa bir o'sha xarajat qiladigan olti yuz ming esa bunga katta qiyinchilik bo'lib tushadi xuddi shunday ya'ni undan ko'ra balkim o'sha pullarni hammasini besh minmdan yig'i bir ko'zga ko'rinadigan ko'proq bir samara beradigan ishlarga sarflash kerakdir ishlab chiqarishda boshqa shunaqa afsuski va bitta narsaga e'tibor berish kerak ya'ni muhojirlarga ko'pchilik e'tibor berdi muhojirlarimiz o'zi ham ya'ni bizni kanallarimizni qo'yganimizda hamma muhojirlar yozyaptiki sizlar chetga yu hmm. yuboramiz deyapsizlar boshqa deyapsizlar qachon o'zbekistonga borib ishlaymiz qachon o'zbekistonda ish o'rinlari yaratamiz deb aytasizlar sizlar bilasizlar rahbarsizlar o'qigansizlar biz qachongacha chetelga borib qul bo'lib yurishimiz kerak mardikor bo'lib degan savolni berishyapti bu yani yani, savolga bir aniq javob yo'q biz suratda mana anai rossiyada qurilishda ishlayotgan nima deydi karkas to'qish deydimi to'qiayotgan migrantlar rasmini qo'yib qo'ydik bularga ham rossiyada yurib bunaqa sovuqda bunaqa sharoitda ishlash ham orzu emasda albatta havas emas hech hmm. kimga eng asosiysi oila oila farzandlari farzandlar katta bo'lyapti ularni yoshligini eng shirin paytini ko'rmasdan kib ular o'syapti undan tashqari ota onasi yaqinlari odamlar orasida bir mehr muhabbat boshqa yo'qolib boryapti mana oxirgi paytlarda ko'rgan bo'lsangiz anavi eriga achchiq qilib farzandlarigia qiynash xotiniga gap chiqb farzandlarni o'ldirib qo'yish ya'ni shunga o'xshagan holatlar bular hammasi nevroz mana shu oilani bir joyda yashamaganligidan shunaqangi bir ijtimoiy muammolar kelib chiqyapti meni fikrimcha hukumat yordam bermasdan ham mayli xalaqit bermasin muhojirlarimizga bittasi yordam berishlari kerak ya'ni yangi yangi kanallarni ochishga shu o'sha rivojlangan mamlakatlar bilan biz muhojirlarimizga yo'l ochilishi uchun yengilliklarga qanaqadir muzokaralar olib borib yotsa yaxshi lekin boshqa tomondan yana ham kattiroq harakat o'zimizda ishch o'rinlari yaratishga qaratilsa va shularni rejalari e'lon qilinsa meniishimcha muhojirlarimizga ancha dalda bo'lardi bu tomonga e'tibor berish kerak va bir qancha ishlar borki qilinmay turgan bularni eng asosiy sababi nega bu samarasiz bo'lyapti biz bir necha marta aytganmiz yaqinda o'sha mehnat migratsiya agentligini rahbariyati bilan ham gaplashib aytdikki haligacha mana shu jamoatchilik kengashlari yo'q haligacha mana shu muhojirlar bilan bevosita ishlab turgan ekspertlar jurnalistlar ularni yig'ib y og'ayni sen ishlayapsan nima qilsak shu muhozirga yordam beramiz degan savolni hech kim so'ramayapti haligacha faqatgina o'zlari o'sha rahbarlar o'tirib kabinetlarda o'tirib shu narsani reja qilishadi kabinetda o'tirib prezident yuboradi va prezident tomonidan prezidentga olib kiriladi ya'ni bu narsa tizimni o'zgartirish kerak qachon biz mana shu ishlab turgan tajribasi ilmi bor odamlardan foydalanishni o'rganamiz bu siz bo'lmaydi axir mana biz o'sha call center qilishni aytgan edik o'zini holiga tashlab qo'yilganda qancha gapirilmasin qancha maqtalmasin o'zini holiga tashlab qo'ygan o'zini kunni o'zi ko'ryapti qanaqa qiyin bo'lmasin hech kim shug'ullanmayapti bular bilan ya'ni muhozirni o'zidan yoki uning yaqinlaridan yoki uni ish beruvchisidan yoki u bilan ishlab turgan bir yuristdan bir so'rab og'ayni nima qilsak shu odamni hayoti o'zgaradi degan savol berildgan yo'q e, mana hozir biz ku, bir qancha takliflar berganmiz hukumatga bittasi mana shu prezidentni saylov oldi dasturida aytib o'tildi ya'ni call markazlar qilish ya'ni yagona telefonlar haligacha bilasizmi mana ma, rossiyada o'n oltita shahrida e, migrantonasi bor va hmm. kamida o'n olti xil raqam bor ya'ni bechora mehnat muhojiri qaysi biriga telefon qilishni ham bilmaydi undan keyin aytdik biz taklif qildikki bitta yagona raqam qilaylik qulay bo'lsin rossiyani har qanday joyidan telefon qilish bepul bo'lsin o'zbekistonda qilish bepul bo'lsin shu narsani hozirgi kunda texnik jihatdan qilish imkoniyati bor <laughs> bu narsa muammo emas bu narsa va mana shu call center toshkentda o'tirgan mutaxassislar o'sha muhojirni o'zini bir ehtiyojiga qarab turib keyin boshqa boshqa mutaxassislarga ulab bersin ya'ni u hozir o'ylab yurmasin novosibirskdagi nimani raqamini aetchi moskvadagi raqamini etchi va telefon qilib tushalm eng katta muammo telefon qilib olmaydi odamlar chunki murojaat ko'p ha murojaatga bilan ishlaydigan xodimlar kam u yerda shuning uchun bu yerdagi xodimlardan iborat call markaz qilinsa bu narsa to'g'ri amalga oshirilsa biz mana o'zimizni tajribamiz bor bu bo'yicha juda ham ko'p muhojirlarga yordam berish mumkin va bitta narsa biz foydalanmayapti degan narsamiz, biz tushunishimiz kerakki hech qachon davlatni o'sha amaldorlari xodimlarini yordam bilan barcha muhojirlarimizga yordam bera olmaymiz. chunki ular juda ham ko'p shunga men bir nechta hmm. marta ben, taklif qildimki rossiyada 50 mingga yaqin talabalarimiz bor ekan tasavvur qiling ellik mingga yaqin bu talabalarimiz rus tilini yaxshi biladi ko'pi oddiy muhojirdan ko'ra yaxshiroq bo'ladi rossiyani har xil regionlarida joylashgan ya'ni bizni elchixonamiz migratsiya agentligimiz yetib bormagan joylarda talabalarimiz bor ana o'sha talabalarni potensialidan foydalanishimiz kerak ularni valontyor qilib ularni jalb qilaylik o'zini vatandoshiga yordam bersin tarjima qilishga bir joyga birga kirib chiqsin militsiyaga kirib chiqsin sudga kirib chiqsin ya'ni qanaqadir huquqiy yordam bersin biron bir ishda muammosini <mohemansın> hal qilishga yordam bersin shu tomondan talabani ham qanaqa tajribasi oshadi qanaqadir huquqiy yordam berish ko'nikmasiga bo'ladi va talabaga biz aytdimki davlat tashkilot tomonidan ertaga bir tavsiyanomalar qanaqadir bir mukofotlar berilsa mana o'shalarga ham yordam bo'ladi va birinchi navbatda ko'plab muhojirlarimizni qamrab olish imkoniyati bo'ladi shunga hmm. e'tibor berish kerak shuni taklif qilindi hali na yoshlar ishlari agentligi tomonidan bu agentlikka ham aytilgan aytilganiga adashmasam bir yildan oshyapti şey e, migratsiya agentligiga ham aytilgan lekin negadir mana yaqinda o'sha yoshlar butun jahon assotsiatsiyasi bor edi hmm. bunga ham rahbariga ham aytildi bu narsa hamma ho'p deydi qilamiz deydi hech narsa qilinmaydi negadir meni fikrimcha bu agentlikka ham boshqaga ham qiyin emas u hozir nima talabalarni yig'ib do'stlar kimsan yordam bermoqchisan hozir vatandoshingga kel bitta tizim qilaylik yordam qilaylik manaqa tartibda ishlaylik bir birimizga yordam berai narsani qilish qiyin emas negadir mana shunaqangi meni fikrimcha yaxshisi takliflar ham amalga oshirilmayapti botirjon aka intervyuni tugatyapmiz endi intervyu uchun tayyorlagan savollar orasida o'sha vaqt yetsa beraman deb tishni kovogga sakla, saqlab qo'ygan bitta savolim bor edi shuni ham berib olaman siz mana boya oilaviy janjallar kelishmovchiliklar masalasini ochdingiz bu endi ichki masala men mana shu janjallarni bir kengroq miqyosda bo'layotganini ham ko'ryapman ya'ni biz tez tez ommaviy axborot vositalarida yoki boshqa boshqa turli platformalar orqali migrantlar o'rtasida ommaviy janjallar kelishmovchiliklar bo'layotganini ham ko'ryapmizda bu nima uchun bu janjallar shunchalik ko'payib boryapti biz bir narsani tushunishimiz kerak insoniyat muhojirotda mehnat migratsiyasida hech qachon baxtli bo'lmaydi biz shuni amaldor hukumatlarimiz ham o'zimiz ham tushunib olishimiz kerak borib pul topish mumkin lekin baxt bo'lishni iloji yo'q men u o'zim moskvada o'n olti yil yashadim juda yaxshi uni tushuntiribman aytib turgan gapimni bit narsani tushunish kerakki mana biz rossiyada o'sha katta jamoat tashkilotida yig'ilishda a aytganmiz bu narsani rossiya fuqarosi ertalab sakkiz to'qqiz ishga kelsa besh oltigacha ishlaydi sakkiz soat ishlaydi undan keyin ishdan chiqib oilasini bag'riga boradi unga keyin bemalol o'sha tushlik qilgan nima oqlangandan keyin chiqib qanaqadir madaniy hoi chiqish imkoniyati bor biror bir parkka dam olgani borish imkoniyati bor ya'ni kitob o'qishari boshqa qiladi umuman olganda dam olish imkoniyati bor endi savol qiling men aytib beramanki biznikilarni ishlash tartibini biznikilar birinchi navbatda u ni kamida 12 soat ishlaydi 12 soat mehnat mehat ishlaydi undan tashqari ishdan chiqqandan keyin ishxonaning yonida turgan qanaqadir bir kichikroq bir vagonchiga o'xshagan joyga borib yashaydi hech qanaqa uni oila yaqinlari farzandlari yo'q unda hech qanaqangi bir dam olish madaniy hodis chiqarish imkoniyati yo'q va bu asosan kamida bir haftada 6 kun ishlanadi shunaqangi tartibda va bu narsa oylab yillab davom hmm. etyapti har qanday insonni psixologik holati bu o'zgaradi albatta u charchaydi ya'ni ma'naviy charchab qoladi odam va bunaqangi holatdagi oilasidan uzoq charchagan zerikkan sog'ingan odamga ba'zida ozgina gap ham ortqchalik qilib qolishi mumkin bu baxtsizlik o'zbekistondagi oilada ham davom etadi albatta mana ko'ryapmiza mana shu sog' odam sog' ayol qanday qilib o'zini xo'jayiniga uh, eriga telefon qilib mana bu seni boling deb turib uni qiynab video oladi bu mana shu charchaganlikdan mana shu o'sha psixologik holati yaxshi bo'lmaganligidan biz tushunishimiz kerak biz tushunishimiz hech qachon odamlarni chetga ishga yuborib vatanimizni rivojlantira olmaymiz hech qachon odamlarni baxtli qila olmaymiz buni tushunishimiz kerak bu narsa chetga chiqib ishlash bu faqatgina vaqtinchalik bo'lishi kerak borgan odam ham uch oy to'rt oyda qaytib kelishi kerak bo'lmasam odamlarimizni o'rtasida shunaqangi ijtimoiy muammolar kelib chiqaveradi to'xtamasdan u yerda to'polonlar ham kelib chiqaveradi bir birini picoqlab qo'ygan boshqa hammasi bo'lib ketadi o'sha rossiyadagi o'sha ichki ishlar vazirligi xodimlarig ham aytdimda sizlar sizlar aytdim to'g'rid to'g'ri aytdim masalan uyat bo'lsa ham aytdim siz uch oy xotinsiz yashab ko'ring deb aytdim men shunga ya'ni hmm. siz oilasiz uch oy yashab ko'ring nima bo'lasiz degan qanaqangi psixologik holatda bo'larekansiz hmm. ha bu odamlar to'qqiz oy o'n oy bir yil yashayapti ba'zilari aytishga anaqa ba'zlar besh yil olti yil kelmaganlari bor yetti sakkiz yil kelmagan qo'shinlarim bor meni xuddi shunday ana shularni hisobga olish kerakda ya'ni biz tushunishimiz kerak biz bu e, ishsizlikni yechimi chetga odamlarni yuborish bu noto'g'ri tushunch bu bizga faqat va faqat vaqtincha yechim bu doimiy bunga doimiy bunga qarab bunga bir tayyogarlik ko'rish biz o'zimizda ish o'rnlari yartishga harat qilishimiz kerak mana shu c bndan bohq ycim yo'q u yera botirjon <imitation> aka juda ham og'riqli bir masalani ko'tardingiz o'ylaymizki mas'ullar ham bundan tegishli xulosa chiqaradi va siz har safar mana shu masalada mavzuda migrantlar masalasida intervyu berganda bitta gapni aytasizki endi vaqt keldiki mehnat muhojirligida yurgan vatandoshlar ham o'zini taqdiri haqida rossiyani abadiy ish joyi yoki vatan emasligi haqida bir o'ylab ko'radigan payt keldi deb aytasiz bugun ham boshqacha shaklda bo'lsin bu fikrni qayta takrorladingiz end migrantlarimiz ham o'ylab ko'rishi kerak chindan e, migrantlar masalasi rossiyada migrantlarga bo'layotgan politsiya tomonidan bo'layotgan turli reydlar yoki migrantlarga bog'liq boshqa masalalar atrofida gaplashdik suhbatdoshimiz migrantlar masalasi bo'yicha ekspert yurist botirjon shermuhammad bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling